Bir günü xo'jayinimiz bo'lardi. Sardor bey deb chaqirdi, yugurib kelsam, podvalga tushsiz, stol ustida jigar turibdi dedi. Podvalga tushing, stol ustida jigar turibdi. İkinci sim kartani qilsam, keyin oldi dedi. Ko'rasizmi, men musulmonning holati nima bo'ldi? Lekin ishni kim buzib qo'yapti? Ishni kim burg'ab qo'yapti? Qarz olgan odam buzib qo'yapti. Telefonini olmay, bekim olib bir taraflama qilib qo'yib telefonini otaxon bilan gaplashdim. Ya qori deydi, birovga qarz bergandan ko'ra o'sha pulni shart cho'ntagidan chiqarib, o'sha odamni ko'z o'ngida yoqib oling deydi. Shuni yaxshi mavzu bo'lyapti. Qarz olib berib ololmayotgan ko'pchilik ichimizda. Ben bilmiyorum, ben 9. sınıf taligimde bir kanikulda yozgan, 3 aylık kanikulda tog'amning do'koni bo'lardi. Xo'zmay do'koni, o'shan yerda 3 aylikka o'zimcha ishlagani boribman. Tog'am bilan dadam bilan maslahat qildi, endi ozgina pul ushasin, pul sanashni o'rgansin. Endi o'zimcha bir 3 oy ana shu xo'zmayda ishlagan bo'lib, sal shogird tushib boshqa qilib yursak, bir kuni xo'jayinimiz bo'lardi. Sardor bey deb chaqirdi, yugurib kelsam, podvalga tushsiz, stol ustida jigar turibdi dedi. Podvalga tushing, stol ustida jigar turibdi dedi. Xo'p dedimda, tushdim. Hali etni qarayman, stolni ustini ham qarayman, pastini ham qarayman, jigari yo'q. Men hayronman, u xo'zmay bo'lsa, podval bo'lsa, etni jigar nima qilar ekan deb chiqib keyin, "Aga, etni hech qanaqa jigari yo'q" desam, "Nimani ko'rdingiz? Stol ustida pul turganini ko'rdim. Ash pul jigarda" dedi. Ash pul jigardan dedilar. U savdogarlar jigardirgan pul. Endi bitta sizlarda qanaqa bilmadim. O'shanda bir kulodim, keyin katta bo'lib aqlim yetgan bunga. Unga yosh edik, keyin katta bo'lib aqlimiz yetdiki, pul degani insonni o'sha cho'ntagidan pulini chiqarib olish qiyin bo'lgani uchun jigari sal jigarida og'riq sezadiganda pul berayotgan odam. O'shaning uchun bechora tijoratchilar jigar deb nomlangan. O'shaning uchun pulni berish kelganda qarzni olishga ovolyapti odamlar. Qarzni olishga ovolyapti, lekin berishga kelganda shu haligi jigarini sug'urib berayotgan deydi. Jigarini sug'urib berayotgan. Ko'p ko'ryapmiz hayotda, qarz olib vaqtida qaytarmayapti. Qarz olib vaqtida qaytarmay. Mana 2 kun bo'lmadi, 2 kun yo 3 kun bo'lmadi, bir inson shikoyat qilyapti. Shuni ham bir ma'ruzalarda gapirsangiz, bir insonga kelishib 20 kunga pul berdim dedi. 20 kunga berib yozuvchizuv qildik, yozdik, guvohlar bor, qo'llar qo'ydik. Boshqa bo'ldi, sunnatga muvofiq. 20 kun deganda 19-chi kuni kech payt telefon qildim, ertaga pul berasiz deb eslatib qo'yin. Ertasi kuni 19-chi kuni telefon qildim, telefonni olmadi. 2-3 marta qildim, telefonni olmadi. Mayli endi biror joydada, yo xutondadir, namozdadir, yo bir to'ydadir, chiroyli niyat qilindi boshqa. Ertasi kuni 20-chi kun telefon qildim, yo'q, telefon ko'tarilmaydi. 3 kun o'tdi, yo'q, telefon ko'tarilmaydi. Bir hafta o'tdi, telefon qilyapman, yo'q, ko'tarilmaydi. Ana shu inson, de olib qarasangiz, namozxon inson o'sha inson. Qarz olgan odam haqida gap ketyapti. Qarz olgan odam namozxon. U kofir bas, mushrik bas, bir otasini qotili bas, onasi bilan zino qilgan bas, xudo saqlasin-da endi. Unaqa odam bas, bir yaxshi soqolni qo'yib namozga, masjidga kirib namoz o'qiydigan odam shu odam. Keyin bir hafta deganda telefon qilsam olavermadi, keyin ikkinchi sim kartadan, ikkinchi nimamdan qildim deydi. Nima deydi? Sim kartadan. İkinci sim kartadan qilsam keyin oldi dedi. Ko'rasizmi, men musulmonning holati nima bo'lib qoldi bugun ajdalar? Bu yig'laydigan holat. Bu yig'laydigan holat. Qarzdan odam qo'rqmasligi, qarzni vaqtida qaytarishdan qo'rqmasligi doddi ro'molcha olib yig'laydigan bugungi musulmonda 21. asrda 2021 yilda musulmonining ustidan shu rumolcha ham kichkinalik qilsa kerak, rumolcha ham tezda ho'lib ketadi. Kattaroq nima deydi? Kattaroq nima bor? Bu durrama shunga o'xshash narsa olib yig'laydigan holat bo'lib qoldingizmi? Ha.
qarz bergan odam aytayapti. 19-kuni hop Xudo insob bergur. Bu pulim bo'lmabdi. 19-kun telefon qilsam ol deyapti. Ol. Tushuntir vaziyatingni. Aka, to'g'ri 20-ga kelishuvdik. Xudo rozi bo'lsin sizdan. Mani vaziyatim shunaqa bo'lib qoldi. Mana holatim. Pulim ulgimadi. Falon joydan pul kelish kerak edi, nima? Kelmadi. Yo boshqada vaziyatingni tushuntir. Qarz bergan odam ham musulmonim. Hayvon bo'lsa til o'qadi, gap tushunadi. A shunada menga telefonini olsa deyapti. Men tushuntirsam, men yo'q demayman deyapti. Payg'ambar alayhisolamning hadislari bor. Kim kimgaki qarz bersa, muddat kelsa, muddat kelgandan keyin qarzdor odam yana muhlat so'rasa, men yana bir 5 kun qo'shib bering. Pulim ulgimay qoldi, sizga yolg'onchi bo'lib qoldim. Ming bor uzr deb yana muhlat so'raydigan bo'lsa, qarz bergan odam muhlat bersa, mayli 5 kunmi, 1 hafta. Muhlat beradigan bo'lsa, Alloh taolo nech kun muhlat bersa, nech pul qarz bergan bo'lsa, har kuniga shuncha mol, dunyo, infoq, ihson, sadaqa qildi deb yozadi qarz bergan odamga. Misol uchun 1 million qarz berdingiz-a, yana 5 kun qo'shib beryapsiz. Ashi 5 kunda har kunida 1 milliondan yetimlarga, qiynalganlarga infoq, ihson, xayr, sahovat qildi deb yozib turadi Xudo. Ko'ryapsizmi? Qarz berib bitta insonga yana muhlat qo'shib berishlik juda ham katta savob aslida. Juda ham katta ajr. Buni gapiryapmiz, odamlarga yetkazyapmiz. Lekin ishni kim buzib qo'yapti? Ishni kim bulg'ab qo'yapti? Qarz olgan odam buzib qo'yapti. Telefonini olmay, bekim olib, bir taraflama qilib qo'yib telefonini boshqa qilib Rossiyaga qochib ketib, Koreyaga qochib ketib. Qarz olgan odamlar shuni yaxshi eshitib olinglar. Mana syomka ham ketyapti, Xudo xolasa borar o'shanaqa insonlarga. Qarz olgan odam, qarzdor odam shuni yaxshi eshitib olsin. Qarz bergan inson do'stimiz bo'lsin, tanishimiz bo'lsin, qarindoshimiz, begona bo'lsin. Kimdir bizga qarz berdimi? Ana o'sha inson bizga katta yaxshilik qildi. Katta yaxshilik qildi aziz. U insonda haqqi hurmatni joyiga qo'yaylik. Kerak bo'lsa ota-onamiz qilmagan yaxshilikni qil. Bir insonga qarz so'rab boring, mayli qiynalib sizib sizga pul bersa, u insonni haqqi hurmatini joyiga qo'yishimiz kerak. Qana ma'noda? Har o'tganda soyasiga salom bering demoqchi bas biz. Demoqchi bizki, uni haqqiga rioya qiling. Muddat keldimi? Bering pulni avvalo. Muddat keldimi? Telefon qilyaptimi? Ko'taring. SMS yozyaptimi? Labbay deyish kerak. Javob qilish kerak, uni diqqat qilmasdan. Keyin u ham teskari to'nni kiyib oladi, endi mandan ko'rasan deyapti-da. Umuman qo'shib bermayman, muddat ham qo'shib bermayman. Endi nima deyapti? Kerak bo'lsa urib yurib olaman deyapti. Ha, qarz olgan odam Xudo xayr bersin, Xudo inson bersin. Xudodan qo'rqish kerak. Xudodan qo'rqish kerak. Xo'p, rosa muddati kelsa, u ham banda, u ham musulmon, tushuntirish kerak. Mayli, misol uchun 1 million qarz olgan bo'lsangiz, muddat kelganda qancha pulingiz bo'ldi? 500 ming bormi qo'lingizda? Olib boring 500 mingni, bering. Mana bu 500 mingni olib turing, do'stim, birodar. Yana 2 kun, 3 kun kutib turing. Ming uzr, ming o'sha arzi holingizni qilib, vaziyatingizni tushuntirib, u ham odam musulmon tushunadi. U ham uni ham ona tuqqan. U ham o'shdan vaziyatga tushgan, u ham biladi. Biz qarz olgan odamlar ishni buzib qo'yapmiz, pulni vaqtida qaytarmayapmiz. Deylik keyin telefon qilsa olmayapmiz. 20 kunga kelishgan narsani 2 oyga sudrab beryapmiz. Bo'lib-bo'lib pulni ham barakasini qochirib beryapmiz. Keyin qarz bergan odam ham qarz bergisi kelmay qolyapti. O'shaning uchun aziz-da. O'shaning uchun puli bor odam ham birov qarz so'rab kelsa, pulim yo'q deyapti. Pulim yo'q deyapti. Nima uchun esa ana shu qarz olgan odamlar ishni buzib, ko'ngildan qolaverib, urush janjal bo'laverib, men shu bitta otaxon bilan gaplashdim. Ya qori deydi, birovga qarz bergandan ko'ra o'sha pulni shart cho'ntagidan chiqarib, o'sha odamni ko'z o'ngida yoqib yuboring dedi. Yapti qani, yosh katta otaxon aytyapti. Birovga qarz bergandan ko'ra ana shu pulni yoqib yuboring deyapti. Ne o'yladimda, bu otaxon yoshi 80 ga kirgan bo'lsa, bu nimaga bunadi dedi. U qarz berishni fazilatini bilmadim bu odam.
Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ayet yaptı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve in tuqridullaha qardan hasenen yudaifhu lekum ve yaghfir lekum. Ey iman keltirgan zotlar, agar Allohga qarzi hasana bersiz, ya'ni bir bandaga qarzi hasana, unga sudxo'rlik qilmasdan, ustiga pul qo'shmasdan, foiz qo'shmasdan, xudo uchun sadaqa beradigan, qarz beradigan bo'lsangiz bir mu'minga, Alloh taolo ana shu molingizga ikki barobar baraka beradi xudo deb. Molingizga baraka beradi va gunohlaringizni kechiradi. Qarz bergan odam gunohi mag'firat bo'ladi, shuni yaxshi eshitib olinglar. Pulimiz bo'lsa ham, pulim yo'q demaylik, yolg'on gapirmaylik. İlacı bo'lsa qarz bering, yozib, chizib, guvohlarni keltirib, boshqa qilib. Shariat shu darajada imkon berganki, mana rohin deydi, mana talab ilmlar tushunishadi. Kitobu rohin degan masala bor. Muxtasarda garov oling, xolasiz garov oling. Birovga qarz beryapsizmi? Garov olasiz ham bo'ladi. 1 million qarz beryapsizmi? Berib, 1 million telefoning bormi, nimang bor, berib tur, menda turib turasizmi? Men nima sifatida? Garov sifatida tur. Garov bor. Yozib qo'yish bor. Mudoyana oyati bor Baqarada. Yozib qo'yish bor, guvoh keltirish bor. İqrar masalasi bor. Undirib olish bor. Qo'rqmang, qarz bergan odam qo'rqmaslik kerak, ya'ni garov oling. Bitta narsani bilingki, qarz berishlik katta savob. Molingizga ikki barobar baraka kiradi va Alloh taolo sizni mag'firat qiladi. O'yladim-da hali otaxonning gapiga. Bu otaxon shu gaplarni eshitmaganmi? 80 ga kirgungacha eshitgan. Qayta eshitmaydi, juda yaxshi eshitgan. 80 ga kirgungacha odam avliyo bo'lib qoladi. 80 ga kirgan odam agar gunoh qilmasa, zino qilmasa, namoz o'qisa, masala eshitib ahli ilmlarning yonida yursa 80 ga kirgungacha avliyo bo'ladi. Nimagaki u hayotni ko'rib, yaxshini ham, yomonini ham, pastini ham, balandini ham, farzandlarini tarbiya qilib, nevaralarini tarbiya qilib o'z mo'ysafid bo'lib, oho, maslahatni o'sha odamdan so'rang. Yosh katta odamdan so'rang, maza qiladi, zo'r maslahat beradi. Siz bilan meni boshimdan o'tayotgan endi hayot tashvishi deymizmi, muammosi, u odamni pishirib yuborgan. Avliyo deb shuni aytadi. Bilmaydim u. Yo'q, biladi. O'sha qarz olgan odam qo'pol qilib aytganda orqasini bulab qo'yganligi uchun, vaqtida qaytarmagan uchun, ishni buzganligi uchun odamlar shunaqa tushunchada, birovga qarz berma degan tushunchada bo'lib qoldi hozir. Birovga qarz berdingmi? Yo, o'sha puling Alloh akbar degan nima deydi, holatga borib qolding. Shuning uchun azizlar, endi gap qarz masalasiga burilib ketdi. Meni xayolimga kelgan shu mavzu shu bo'ldi. Sizlar ham savol bermanglaring bir nima qilib. Shuning yaxshi mavzu bo'lyapti. Qarz olib berib ololmayotgan ko'pchilik ichimizda.